Хамрос, Йохут, Сырли, Дост. Роллерда Бобби Диол, Акшай Кханна, Амиша Пател, Шуниндейк Джонни Левер Вабошканар. Фильм узбек телефильм дубляж студиясы овозлаштырылды. Хин тілідан Сироджиддин Нурматов тарджимасы. Дубляжда артистлардан Гүлчехра Джамилова, Дилдора Рустамова, Фахриддин Шамсиметов, Бойер Холмсаев, Курбанали Скендари ва Санжар Садыллаев иштирок етишти. Дубляж режиссёры Матьякоп Орзиев. Оваз режиссёры Садыр Алхожаев. Мухаррир Баходир Абдуллаев. Рассом Верман. Тасвирчи Рави Ядам. Басакор Химеш Решамия. Продюсерлер Самеш Джейн ва Ратон Джейн. Режиссер Аббас Мустан. Qoyil qolish kerakmisan, janoblar? Bir yil ichida ishi bunchalar rivojlanib ketganlarni hech ham ko'rmaganman. Nima deb o'ylaganding? Men seni aldarmidim? O'sha sen aytayotgan Karin Malxotra bir yil oldin sharoq arabasini sudrab, uyimni atrofida xirapashadek aylanaverardi. Uyingiz atrofida aylanarmidi? Ha, shuning uchun ham har kuni so'kishimizni eshitardi. Ha, Bera xonim, Priya boru Karin uylanayotgan qiz. U xonadonimizni Fayzini garandum etuvchi qo'shiqchi qizi-ku. Yo'q. Bu ana va yigit va qizlar bo'lsa, Karin raqs guruhidagilar. U yerda Karin va Priya qo'shiq aytardi. Ding-dang-ding-ding-dang-ding-ding-dang-ding. Xuddi o'zikka qo'z qo'ygandek, ya. Salom qaray. Tabriklayman. Salom. Tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Tabriklayman. Rahmat. Tabriklayman, Karin. Rahmat. To'ylarim muborak bo'lsin, janob Karin. Tashakkur. Janob Karin, kichik raqs guruhi bilan bahaybat qasrda yashash baxtiga muyassar bo'lishni siri nimada? Tinimsiz mehnatmi yoki taqdirda qazosi? Bunday cho'qqilarga erishishim azizam Prietova edi. Men buni faqat orzu qilardim. Agar o'zimganida bu orzular amalga oshmagan bo'lardi. Juda baxtli inson ekansiz, Malxotra xonim. Turmush o'rtog'ingiz bebaholigingizni ta'kidlab sizga ishonch bildiryapti. Buni uning sevgisi deb tushunaman. Aslida men hech nima qilganim yo'q. Faqat akalariga quloq tutib, ko'rsatgan yo'lidan yurdim. Kechirasiz, bitta savolim bor edi. Boshqa javob yo'q. Sog'ol. Bitta savolim bor edi. Boshqa savol bermanglar. Yo'q, keyin. Karin, biz qanchalik baxtlimiz. Shuni menga orzu qilgan bo'lsak, ularni hammasi qo'limizda. Meni baxtim bo'lsa, seni hamisha yonimda bo'lishingdir. Karin, sen meni doim shunday sevib qolasan.
kiyadim. Xuddi shunday menga talpinib yashay olasanmi? Raqobiya. Sola sakit bo'l. Карен, меня караозинге не макнда. Карен? Прия? Мен Карен мас, Каджин ман. Тур Прия. Тур Сенчи. Сен? Буна мак я не Каджин. Шнак я шту шкур я тудам югат вор белиге дебдин. Карен, бо ядам при сене паста кту трупте бор карен. Астам? Ochar ovozini. Ochar. Ana ki ustimga nega axlat to'kdingiz? Iya, axlat to'kmay, yo'lingga poyonda solishim kerakmidi? Senga necha marotaba bu yoqqa kallay sarlab kelib, chalaq arabangni singanli chalma deganman. Lekin bu gaplaringizni baqirmasdan aytsangiz bo'ladi-ku. Baqiraverganimdan tilimga uch tosh ketdi-yu. Yuqoriga chiqishga ruxsat bermaganingizdan keyin singanli chalamandi. Senga necha marta aytganman, yuqorida faqat qizlar yashaydi deb. Ruxsat bersam-u, ertaga bir narsa bo'lib qolsa, kim javob beradi? Xayrli tong, ruxsat. Qanaqa xayrli tong? Chirin uyquni ham harom qildi-yu. Qani bu yoqqa shiqlat. Ketyapman, ketyapman. Priya qani? 5 daqiqada chiqadi. Bo'pti, men ketdim. Sizlar tezroq repetitsiyaga boringlar. Bo'pti, ko'rishdik. Xayrli maka. Ey, menga qara. Bugun oyning 30-inchi kuni. Sen dugoning Priyaga aytib qo'y, ko'rpa to'shagini yig'ishtirib, xonani bo'shatib qo'ysin. Menga bunaqangi mashmashalarni hech ham kerak yo'q. Tuni bilan musiqangni qo'yib olib, uyqu bermaysanlar. Keyin bo'lsa, mana bu bachchaqar kallay zahardan signalim chalib, uyqumni harom qiladi. Hozir. Rustam. Hozir. Nonushtangiz tayyor. Xo'p bo'ladi. Bu chertalardan bu bechoralarni boshini qotiryapsiz. Ey, nega boshini qotirar ekanman? O'zi asabimga tegyapti. Kim bo'ling? Ichkariga kiring, nonushta tayyor. Tayyor bo'lsa juda yaxshi, xotinjon. Bu ikki qiz uyimizdan ketsa, dengiz sayohatiga chiqishingiz uchun kemaga biletni qayerdan olasiz? Ey, hali ularga kemada ish topiladi, yo'qmi? 1, 2, 3, 4. Qariya, deki, bu nima qilganinglar? Nima bo'ldi? Harakatlaring yaxshi, lekin energiya yetishmayapti. Jon jahd bilan harakatlashing. Salom bo'linglar. Salom Karin. Salom. Priya, shuncha ham kech qoladi. Bir soat o'tdi-yu. Kechir Karin, xafa bo'lma. Senda bir muhim gapim bor. Qani yur bu yoqqa, kelaqo. Qani o'tir Karin, senga hozirdan deb aytaman. Bilasanmi, senga kostyum shum biram yarashib turganligi. Hayotimda kostyum shum kiymagan bo'lsam, sen qayerda ko'ra qolding? Shunda. Karin, men bugun juda ham yaxshi ko'rdim. Bilasanmi, bizning hashamatli uyimiz, mashinamiz bor ekan. Sen bir katta musiqiy kompaniyani xo'jayini bo'lganmishsan. Keyin to'yimiz bo'pti, Karin. Yana bilasanmi, bizning ziyofatga Bombeydan mashhur odamlar kelishganmish. Shunaqa. Bu tushing albatta bungidan keladi. Guruhimiz tanlovdan o'tib olsa, ishimiz yurishib ketadi. Dengiz sayohati uchun bo'ladigan tanlovda albatta muvaffaqiyat qozonamiz, ha. Bunga hech ham shubham yo'q. Lekin Jorjona truppasi qatnashadigan bo'lsa, chatoq bo'ladi. U yaramas hammani pul bilan sotib oladi. To'q nima bo'pti? Uni tanish bilishi bo'lsa, seni qobiliyating bor. Zo'r guruhing bor. Biz kechayu kunduz tinmay mehnat qilamiz. Gaping to'g'ri. Repetitsiya qilish hojati yo'q. Konkurs bo'lmas ekan. Nega? Dengiz sayohatiga Jorjona guruhi hech qanday tanlovsiz boradigan bo'ldi. Bunday bo'lishi mumkin emas. Biz tinmay mehnat qilib tanlovda qatnashish uchun repetitsiya qilsak-u, firibgar Jorjona qatnashmay turib boradigan bo'lsa, bu adolat emas, Karin. Men o'zim Singanya kemas xo'jayini bilan gaplashaman. Karin, u bilan uchrashish juda ham qiyin. Uni qabulga kirish uchun bir hafta navbatga turishga to'g'ri keladi. Nima bo'lganda ham, men albatta u bilan uchrashaman. Xayrli tong, oyijon. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Qani tezroq kompyuterni yoqchi, seni ko'rishni xohlayman. Ko'rmaganimga ham bir hafta bo'ldi. Xo'p bo'ladi, oyijon. Hozir bir daqiqa. Mana men, oyijon. Kamerani yoqmaysanmi, bolam? Uzr, oyijon. Bu nimasi? O'zingni qay ahvolga solding, a? Soching taralmagan, soqoling o'sgan. Badan tarbiya qilayotgandim. Shuning uchun shunday ko'rinayotgandirman. Lekin oyijon, siz juda ham go'zal ko'rinasiz. Hazil-huzulingni qo'y, yaxshisi ayt. Jaybo'rga qachon kelasan?
Oyjon, keyingi hafta kompaniyamiz dengiz sayohatiga ketyapti. Safardan qaytishim bilan to'g'ri sizni ko'rgani Jaypurga boraman. Darshan qalay, u senga qarab turibdimi? Ha, qarab turibdi. Qaytinga o'zim uni ketidan yugurishimga to'g'ri kelyapti. O'zingiz bilasiz-ku, har bir savolga darrov javob topadi. Agar nega unday deb so'rasang, shunday bo'lganda deya beradi. Ha, bilaman. Lekin uni ko'ngli juda ham ochiq. Hech ham kiri yo'q. Xuddi siz aytgandek menga qarab turibdi. Xayr, o'g'lim. O'zingizni ehtiyot qiling, xo'pmi? Xayr, o'g'lim. Xayr. Darshan bilan Sakshana kelishdimi? Hasir siz mehmonxonada kutishyapti. Go'zal, ibodiy, hayoli hamda sirli qiz bo'lish kerak. Ana shu qizlar sohibga yoqadi. Hey, bu nima qilganingiz, Briganza xonim? Axir sizga choyni qanday quyishni o'rgatish kerakmi? Shuncha choyni uval qildingiz-ku axir. Kechiring, siz hozir boshqasiga almashtiraman. Boshqasiga almashtirasiz? Bilsangiz, mana shu ishingiz tufayli uyimga o't ketishi mumkin edi. Kimni uyi yonibdi? Hech kim nima, sohib, bularga shunday bo'lib qolganda nima qilishni aytayotgandim. Agar tushunishmasa, bugun kelib bu uyga ham o't tushadi. Qanday qilib deng? Nima, men jinnimami, kelib sendan so'raydigan? Yaxshi, hozir so'rang. Bir balo bo'lsa, gapirib yurmang. Darshan, sen Saksonani mashinasiga o'tirib bankka bor. Kecha yuborilgan hujjatlarning javobini olib kel. Xo'p bo'ladi. Saksonani sen bilan yur. Xo'p bo'ladi, sir. Xayrli tong, sohib. Xayrli tong. Saksena, uyushtirilayotgan dengiz sayohati shartnomalarini bugun o'zidayoq faks orqali Singapur, Malayziya va Bangkokka jo'natdi. Ulardan elektron pochta orqali xat kelgan. Yaxshi, sir. Singanya kompaniyalar guruhi. Good morning. Xayrli tong, sir. Xayrli tong. Xayrli tong. Ular bilan uchrashishning sira ham iloji yo'q. Keyingi haftada dengiz sayohatiga kelyaptilar. Ha, aynan mana shu masala yuzasidan zarur gapim bor edi. Iltimos, agar siz ruxsat kechirasiz, hech ham ruxsat bera olmayman. Ja bholanat jo prabhu sabse. Hoy hoy, sohib, qayoqqa? Bu lift xo'jayinlar uchun ish yuzasidan kelganlarnikilar yo'da. Haligi, sohib, men shifrasadman. Men bo'lsam Govri Shankar bo'laman. Govri Shankar? Govri Shankar bo'ladimi yoki shifrasadmi, nima farqi bor? Axir ikkala ism ham Shankar xudosini kutib. Ha, bu gapingiz ham to'g'ri. Kechirasiz, Govri Shankar sohib, men sizni liftingizga chiqmoqchi emasman. Sizdan faqat bir narsa, ya'ni Singanya sohibni nechanchi qavatga tashlab kelganingizni bilmoqchi edim. Menga qarang, bizning kompaniyada bitta qonun-qoida bor. Begona odamlarga xo'jayinlarimiz haqida hech narsa ayta olmayman. Shuning uchun Singanya sohibni 20-chi qavatga tashlab kelganimni hech ham ayta olmayman. Yaxshi, aytmasangiz aytmang. Lekin hech bo'lmasa qaysi bo'limga kirib ketganlarni ayta qoling. Qiziq odam ekansiz u. Sizga xo'jayinimizni 20-chi qavatga tashlab kelganimni ayta olmagandan keyin ularning hisob-kitob bo'limiga kirib ketganliklarini qanday aytaman? Ha, qonun qoidalariga juda ham yaxshi amal qilar ekansiz. Amal qilish kerak bo'lgandan keyin amal qilamiz-da uka. Lekin nimagadir kelgan odamlar xo'jayinlarimiz haqida hamma narsani bilib olishadi-ya. Yo'g'i? Mana masalan, kecha chopa sohibni xotinlari kelgandi. Ming marta so'rasalar ham, chopa sohibni o'z xonalarida emas, omborxonada kotibalari bilan birga ekanliklarini hech ham aytmadim. Nimalar deyapsiz? Baribir bilib oldilar. To'g'ri omborxonaga borib, chopa sohibni kotibalari bilan o'pishib turganlarida ushlab oldilar. Qani o'zingiz aytingchi, qanday bilgan bo'lishi mumkin? Birorta sotqan aytgan bo'lsa kerak. Ha, bo'lmasa qayerdan bilardi? Qaraga, aytayotgan hisob-kitob bo'limi qayerda joylashgan, chap tomondami yoki o'ng? Buni aytishim mumkin. Chunki bu xo'jayinimiz haqida emas-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Hisob-kitob bo'limi na chap tomonda joylashgan, na o'ng tomonda. To'g'ri yursangiz, oxirida eshik chiqadi. O'sha yoqqa kiravering. Yaxshi, men bora qolay. Katta rahmat, shifrasat janoblari. Arzimaydi, shifrasat. Nima farqi bor? Ikkala ism ham Shankar xudosiniki-yu. Xudoyimga hamd sanolar bo'lsin. Ser, mo'ljaldagi biletlar sotilgandan keyin ham qo'shimcha buyurtmalar bo'lyapti. Bu sayohat boshlamasdan oldin katta muvaffaqiyat-ku. Yo'q, Saksena. Qachon odamlar kemamizga chiqib, sayohatni muvaffaqiyatli deb ta'riflay boshlasalar, shunda ayta olamiz. Albatta ta'riflashadi, bunga shubham yo'q. Hozir kemani bezayotganlar uni bejirim bo'lishga harakat qilishyapti. Bu qulaylikni ko'rganlar lol qolishadi. Sen aytayotgan o'sha qulaylik 5 yulduzli, 7 yulduzli mehmonxonalarda ham topiladi. Lekin dengiz sayohatining o'ziga xos jihati bo'lishi kerak.
Bilasanmi nimaligini? Bu madaniy hordiq chiqarish, sir. Dengiz sayohati uchun juda muhim hisoblanadi. To'g'ri. Siz qaysi bo'limdansiz? Sir, men kompaniyangizda hech qaysi bo'limda ishlamayman. Meni ismim Karaman Qodir. Siz bilan 5 daqiqagina gaplashmoqchiman. Aytmoqchi bo'lgan gapim aynan siz ko'targan masala yuzasidan edi. Lekin nima demoqchi bo'lsangiz, ham ruxsatsiz sizga ijozat berilmaydi. 1 daqiqa saqlang. Nima demoqchi eding? Sir, mening raqs guruhim bor. Shahardagi barcha raqs guruhlari kabi siz uyushtirayotgan dengiz sayohati uchun tanlov e'lon qilinganini eshitib, o'z o'rnimizni tayyorlayotgandik. Lekin bugun ertalab hech qanday tanlovsiz Jorjini guruhi bu sayohatga borishini eshitib qoldik. Sir, shunday bobro kompaniya nega bunday adolatsizlikka yo'l qo'yganini bilmoqchi edim. Shu gap rostmi, Saksena? Ha, sir. Safarga chiqishimizga bor yo'g'i 7 kun qoldi. Ishimiz esa juda ham ko'p. Jorjini guruhini tanlashimizga kelsak, bu Bombayning eng yaxshi raqs guruhi. Sir, kechirasiz, sir. Jorjini guruhi yonida bizning guruh hech gap emas, hali yangi. Lekin sir, sayohatga ketayotgan kemangiz ham hali yangi. Shunday bo'lsa ham odamlar hech ikkilanmay kemangizga chiqishyapti-ku, nega? Chunki hozir odamlarga yangilik kerak. Aynan mana shunday yangilik bizning guruhimizda mavjud. Buni isbot qilib berish uchun esa bir martagina imkoniyat bersangiz bas. Saksena, tanlovni qayta e'lon qil. Jorjini guruhini ham chaqir. Yiqilib tushdi-yu. Nima bo'ldi? Biz g'olib chiqdik. G'olibmiz. Mana ketdik. Biz g'olib chiqdik. Tabriklayman, Jorjim. Guruhing g'olib chiqdi. G'olibmiz. Sir, bunday qila olmaysiz. Axir g'irromlik bo'ldi-ku. Lekin janob Karim, men juri a'zolarining fikrini aytdim. Hammasini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Afiyatasiz, men hech narsa qila olmayman. Shoshmang, sir. Gaplar yo'q, kel, Karim. Hech ham siqilma. Faqat sayohatni unuta qol. To'g'rimi, bolalar? Jorjo. Guruhimiz bu tanlovda qatnashish uchun tinmay mehnat qilgan. Borib janob Saksenaga raqosan oyoqdagiga tanga tashlaganini ayt. Nima? Jinni bo'ldingmi? Musobaqada baribir biz g'olib bo'ldik. Yangilik kiritaman deb bu yoqdan bu yoqqa sakrash bilan g'olib bo'la olmaysan. Kallani ishlatish kerak, kallani. Shundaymi? Shunday, shunday. Gapim to'g'rimi? To'g'ri. Ketdi. Thank you.
Ие, сен? Бияқайым келдейімі? Еш кісі ең оғайны. Қаны кір, кірәлер. Талу пайдыда кәйбеді еңіді. Жағлин чықып тұруды. Түшінді. Hozir sen Jorjo oramizda bo'lib o'tgan gaplarni unut. Meni o'z guruhingga ishga ol demoqchisan shundaymi? Nega jim bo'lib qolding, ha? Biror gap bo'ldimi gapir. Men borman u. Qo'rqma, senga ish beraman. Seni ham, ana voyim jeni ham ishga olaman. Hozir bunday qilasan. Borib uni olib kelasan. Men uni bir mazasini totib ko'raman. Keyin sen ham, u ham ishli bo'ladi. Nima deding? Priya mazasini totib ko'rmoqchimisan? Priya xohlab qoldingmi? Nega ish berasan? Agar guruhimiz talovda qolib bo'lganida hozir dengiz sayohatiga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lardi. Alo? Ha, bor. Men uni sherigi bo'laman. Tinchlikmi, nima gap bo'lsa? Nima? Nimalar deyapsiz? Agenda biz uchun omad kulib boqdi. Nima bo'ldi, nima gap? Sinxani kemasdan qo'ng'iroq qilib, bizni guruhimizni dengiz sayohatiga olib ketishlarini aytishdi. Voy, rostdanmi? Voy, qanday zo'r. Karim, xabaring bormi yo'qmi? Kecha tunda Jorjo halokatga uchrab bo'libdi. Ular sayohatga borish uchun guruhimizni ma'qul topdi. Ko'rdingmi, Karim? Yomon odamlar doim yomonlikka yo'l qo'yadi. To'g'ri, Karim. Tabriklayman, bolalar. Jetlarni yuborish kerak. Singapurgacha samolyotda u yog'iga aken orqali yo'l olamiz. Karim, men juda xursandman. Bizga omad kulib boqdi. Seni sevaman, Karim. Juda ham sevaman. Orzularimizga erishishni birinchi zina poyasi bo'ladi, to'g'rimi? Birinchi zinaga qadam qo'yish qiyin. Undan o'tgach boshqalarga qadam qo'yishing oson bo'ladi. Hurmatli sayyohlar, yangi kemamizga xush kelibsiz. O'ylaymizki, kemamizdagi qulayliklardan bahra olasiz. Barchangizga sayohat hayajonini tushuntiramiz. Juda go'zal, juda bahaybat kema ekan-a. Ha. Xuddi 5 yulduzli mehmonxonaning o'zi ekan. Ey xotin, 5 yulduzli emas, 7 yulduzli deyaver. To'g'ri aytasiz. Hoy, Karin, ukam. Gapimni eshit. Uyimizni o'zingga olaver. O'rniga shu kemadan bir zo'r xonani sotib olib ber. Ey Rustamjon, hali o'zimizga ham tuzukroq xona tekkancha yo'q. Joylashib olganimiz ham yo'q. Shunaqa de. Ha, qani yuringlar, yuringlar, oldinroq qo'ramiz. Ish qolingiz ozilga baravar tiqas Rustam. O'zi shundoq ham meni deb ikkita biletni sayohat uchun tekinga berdi-ya. Yana zo'r xonadan olib berdi ishingizga, o'ylayman. Yo'q, yo'q, aqlingizni bilmaysiz. Yuring. Bordim gapirasanmi? Rozi jonim. Juda xavotirdamanda. Jonini kemaga olib chiqmasligim kerak edi. Qo'sh nima qilishim kerak edi? Uni yolg'iz suvga tashlab kelishim kerakmi deb qara qodasiz o'zi? Jonini yoshi nechidaligini bilasizmi? U endi bechalikka kirgan bo'lsa. Ana qara. Seni 2 yoshli bechora jonning savatdan tashqariga chiqishga harakat qilyapti. Tashqariga chiqish uchun emas, toza havodan nafas olish uchun boshini chiqaryapti. Ahmoq. Salom oyijon. Tabriklayman o'g'lim. Rahmat oyijon. Bu tabriklar sizga ham tegishli. Yaxshimisiz sir? Hammasi duolaringiz bilan bo'ldi oyijon. Hozir qayerdasan o'g'lim? Singapurdan o'tib bo'ldik. Biz Misudamiz. Qo'ng'iroq qilib tur o'g'lim. Xo'p oyijon, sizga har kuni qo'ng'iroq qilaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Saksena, bu xush xabar Saksena. Unga ayt, men bu haqda u bilan Bombayga qaytgandan keyin gaplashaman. Yaxshi ser, dengiz sayohat qanday o'tyapti? Hammas joyida Saksena. Qo'ng'iroq qilib tur, xo'pmi? Yaxshi sohib.
Ey, xudoyim, ey. Ochilib ketman-a. Rassohob, kapitan safar bilan bog'liq hujjatlar nusxasini so'rayapti. Ana u yerda. Qayerda? Rahmat. Rassohob. Bir noxush xabar aytaymi? Hindiston va Amerika o'rtasida urush bo'layotganmish. Qiyotgan sayohatimiz shuhrat qozongani uchun Amerika kemasozlik sanoati inqirozga uchraydi. Chunki raqobat boshlandi. Endi ular hujum qilishadi. Kemasozlik sanoati Amerikada emas, Gretsiyada. Amerikada bo'lganida urush bo'lmasmidi? Sen yesem ama semirip gitmeyemem. Ne gidesem ben doyum komatırı saklap yürüyüş için özüm ki karab yürüyemem. Ah, çi belli kız. Stoppa doğru. Kale sen canım. Salam. Hazır ki bana hama joyuna ilanıp çıktım. Cüdayım güzel eken. Şuna ağa mı? Bilesem mi? Tunda hama yok sakin. Soğuk uygendi için mi çek? Musafa Osman. Atrofda ise çıraklap durgen yıldızlar. Kan de güzel manzara. Ne gibi mucu tükülüp kaldı? Axir yulduzlar haqida gapiyapsan. Ularni chiraqlashini ko'zlaringda ko'ryapman. Qarin, men jiddiy gapiryapman. Bugun tunda ikkalamiz yolg'iz uchrashuvga chiqamiz. Bo'ldimi? Bo'ldi. Va'da berasan? Qarin, nega hech narsa yemayapsan? Mana buni sir qilsa shu. Bunga yetmay qolmasin deyapman-da, o'shancha yemayapman. Qarin. Men hozir sharbat olib kelaman. Qarin, nima ichasan? Farqi yo'q. Kofemi? Kofe. Yaxshi. Yemaysanmi? O'zing yeyaver. Yemay bekor qilyapsan, jonim. Endi jonim, qani mana buni ol. O'zing jonim. Nima deysan? Bilasanmi, nega seni bu romantik sayohatga olib kelganman? Xo'sh, nima uchun? Eshit, sen azizing Jonini qanchalar sevsang, hech bo'lmasa bir kun bo'lsa ham o'z eringni ozgina sevgin deb olib kelganman. Qara, erni sevishmaydi, ularni hurmat qilishadi, tushundingmi? Unda nega menga turmushga chiqding? Bunaqaligini qayerdan bilibman? Sen er vazifasini uddalay olmaysan. Mana bu soching, soqoling hammasi soxta. Mabudalar buni bilib turibdi. Tilimni qichitma bo'lmasam. Yordam beringlar. Yordam beringlar menga. Orqamdan quvib kelyotgandi. Qo'rqqanimdan nima qilishni bilmay, kichkinagina kuchuk bolasi edi. Yuguraveribman, yuguraveribman, u bizni quvlayverdi. Ko'ylagimdan yubkamni yirtib olibman. Shunday quvaveribdiki, o'zi kichkinagina kuchukcha. Hech qisi yo'q. Hayajonlanaman. Rahmat. Kechirasiz. Ko'ylagimni yirtib olibman. Qochaman deb. Kechirasiz, sizni bezovta qildim. Ming bor uzr. Sizni rosa bezovta qildim-da. Mayli, men ketdim. Rahmat sizga. Yana bir bor uzr. Rahmat. Ichkariga kirayotganingizda eshikni qulflagandingiz chog'i? Kechirasiz. Rahmat. Rahmat. Kelishimni qaninglar to'g'ri qildim.
Bir, iki, üç, dört, beş. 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 Xayrli tong, sir. Xayrli tong. Sir, menimcha siz meni tanimadingiz. Men Karamal xotiraman, sir. Men sizni qabulingizga ruxsatsiz kirgandim, tanlovda qatnashish uchun. Ha, seni guruhing sayohatga biz bilan boradigan bo'ldi, ha? Ha, shunday, sir. Bugun bizni birinchi konsert dasturimiz, albatta keling. O'ylaymanki, shou dasturimizdagi chiqishlar sizga juda ham manzur bo'ladi. Albatta. Rahmat, sir. Sir, sizni kema kapitani so'rayapti, kutayotgan ekan. Ha, hozir boraman. Rahmat, sir. Ko'rishguncha. Bir, iki, üç, dört, beş. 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 Bir, iki, üç. Shukr, birinchi dasturimiz yaxshi o'tdi. Zo'r o'tdi. Odamlarni olqishini ayt, olqishini. Bo'lmasa-chi, rosa tayyorgarlik ko'rdik-ku. Nega yaxshi chiqmas ekan, axir men tinmay mashq qildim. Ha, faqat bu mashqdan biz bo'lsa qo'qovushtirib o'tirganmiz. Bo'g'irsoq, o'zing bo'g'irsoqsan. Kechas qilinglar, bo'ldi qilinglar. Janob Singanya, mana bu guldastan siz. Rahmat xonim. Rosh Singanya, guldasta yuboribdimi, zo'r-ku. Kim eshitdinglar? Raqsingizga qoyil qolganim va baqriya bo'lganim uchun guldasta yubordim. Davomini eshitinglar. Shou juda ham zo'r o'tdi. Eshitinglar. Priya xonim, shu munosabat bilan sizni tushlikka taklif qilaman. Ratsinganya. Priya zo'rku, Ratsinganya seni tushlikka taklif qildimi? Bu insofdan emas, konsertga biz ham hissa qo'shganmiz. Rostdan ham gapinglar to'g'ri. Men bir o'zim hech qayerga bormayman. Agar borish kerak bo'lsa, hammamiz birga boramiz. Yo'q, Priya. Yo'q. Agar sen bormasang, Ratsinganya qattiq xafa bo'ladilar. O'zing o'ylab ko'r, hurmat bilan senga iltifot ko'rsatibdilar. To'g'ri. Keyin bu faqat sen uchun, biz uchun emas. To'g'rimi? Ha, albatta to'g'ri. Albatta borishing kerak. Bormasang bo'lmaydi. Yaxshi, yaxshi bo'lar, albatta boraman. Hozir boraman, hoziroq boraman. Bu boshqa gap. Juda ham ochilib ketibsiz. Rahmat. Marhamat. Bu yerning go'zalligini kemaga chiqqanimdan beri bunday joy borligini bilmagan ekanman. Bu yer aziz mehmonlarim uchun, siz birinchi mehmonimsiz. Iltifot va shirin so'zlaringiz uchun tashakkur. Yuring.
Men ko'p shou ko'rganman. Sizning maqtovga loyiq. Tanlangan musiqa, fantastik xoreografiya. Ayniqsa siz bilan Karinni harakatlariga qoyil qolmasdan iloji yo'q. Raqslarini ko'rgan odam go'yo haqiqatni ko'rgandek bo'ladi. Qaysi ko'rinish siz uchun haqiqatdek ko'rindi? Siz go'zal farishtasiz. Menga iltifot ko'rsatib maqtashni bas qiling. Bo'lmasam uyalganimdan o'zimni yo'qotib qo'yaman, sir. Yaxshi. Lekin sizdan meni sir emas, raj deb chaqiring. Kelishdik, sir. Sir dedingizmi? Hozir yana sir desangiz, sizni maqtashda davom etaman. Kechirasiz, raj. Rahmat. Rahmat. Sizni raqsga taklif qilsam bo'ladimi? O'ylanib qoldingiz. Raqsga juda ham yaxshi tushasiz-ku. Aslida men qo'rqishim kerak. Avval qayerdadir eshitgandekman. Kecha xonamda eshitgan bo'lsangiz kerak. Bu men yoqtirgan musiqa. Qachon shu musiqani eshitsam, o'zimni yaxshi his qilaman. Xo'sh, hozirchi? Hozir o'zingizni qanday his qilyapsiz? Men baxtiyorman. Chunki kecha izlayotgan odamimni topdim. Bugun u men bilan birga. Siz meni izlayotganmidingiz? Nega? Yurakni berganim. Tushunmadim. Kecha mana bu yurakli taqinchoqni tushirib qoldirgan ekansiz. Tushmaganini hatto sezmabman ham. Qalb tug'yoni o'zi shunday bo'ladi. Odam o'z yonidan boshqa odam yoniga borib qolganini sezmay qoladi. Qiziq, shunday kichkinagina bir yurakchani nima ham qilishardi? Bo'yinga osib olib, o'z qalbi yoniga qo'shib qo'yishardi. Sizdek shunday katta biznesmen romantik bo'lishiga hech ham ishongim kelmayapti. Nega? Biznesmenlarning yuragi yo'qmi? Jaypurdan sizni so'rashyapti. Alo. Ahvoling qalay o'g'lim? Yomon emas, voyjon. O'zingiz qalaysiz? Yaxshi o'g'lim. Voyjon, sizni bir do'stim bilan tanishtirmoqchi edim. Do'stim bilan? Ha, voyjon. Borib kompyuteringizni yoqing. Yaxshi. Yuring, men sizni oyim bilan tanishtiraman. Oyingiz bilan? Ha. Xayrli kech, voyjon. Xayrli kech, o'g'lim. Tanishtirmoqchi bo'lgan do'sting qayerda? Keling, qiya. Voyjon, bu priya. Salom. Ko'p yasha qizim. Sen Rajni qachondan bilasan? Men ular bilan kemada tanishdim. Oilangdagilar haqida gapir qizim. Men yolg'iz yashayman. Unda sayohatga kim bilan chiqding? Sayohatda shou qo'yiladi. Men shou guruh bilan birga keldim. Mayli oyijon, sizga ertaga qo'ng'iroq qilaman, xo'pmi? Uydagilarning hammasi yaxshimi? Amakimga salomni yetkazing. A, shu Niha Priti yaxshi yuribdimi? Hammaga meni nomimdan salom deng. Cho'llarga ham xayrli kech. Xayrli kech. Xayr oyijon. Xayr oyijon. Nega tikilib qoldingiz? Bu yerdan hamma narsa ko'rinarkanda. U tomonda oyna bordi. Bundan chiqdi. Siz kecha hammasini ko'ribsiz-da. Hammasini? Seni tomoshayni. Seni raqsini. Seni shahlo ko'zingni. Stop, stop, stop. Yash, juda ham shoshib ketyapsan. Hammasi chalkashyapti. Ravlan, sen ham noto'g'ri harakat qilyapsan. Kechirasan, hozir to'g'rilayman. Ey, Maharaja, senga 1000 marta aytdim-ku, u bu yoqqa o'tgandan keyin joyingni almashtir deb. Bunaqada shou barbod bo'ladi-ku. Salom qizlar, xayrli tong. Salom. Tushlik qalay o'tdi, Priya? Sekin so'raysizlarmi? Bilasizlarmi, Raj tushlik uchun meni qayerga bordi? Qayerga? O'zini maxsus banket zaliga. U yerga u nozik mehmonlarni taklif qilar ekan. Zo'ru.
Стол, дед билан ясатилган. Ҳаммаси мен учун. Рақслар, таомлар, винолар ва шампанлар. Унга ўхшаган олийжаноб йигит ҳеч қайда топилмаса керак. Ҳар бир гапида нафис туйғу, гўзал фазилат бор. Уни ёнида мен девонага айландим қолдим. Зору. Қизлар кўйлим сезяпти. Энди гуруҳимиз денгиз саёҳатларида доимий равишда қатнашади. Баракалла, офарин. Кечирасизлар. Avvalo sizlardan ming bor uzr so'ramoqchiman. Aytmoqchi bo'lganim, juda ham noxush xabar. Shuning uchun ham yuragingizni kengroq qilinglar. Kimni ish vaqtinchalik bo'lib yurishib tursa ham, u asta-sekin o'sha kasbni egallaydi. Keyin aqli bilan xohlagan ishini uddasidan chiqadi. Xohlasa ishini davom ettiradi, xohlasa tashlab yuboradi. Ya'ni bu kemada ishlasa, keyin boshqasida ishlaydi. Xullas qayerda bo'lsa ham, nasibaga yarashasini topib, bir amallab kunni ko'rib yuraveradi. Masalan, poyezdda, samolyotda, hattoki bozorda duch kelgan ishni qiladi. Ming afsus bilan aytaman, ki xo'jayin sizlarga rahmlari kelib, shular xorzor bo'lmasin deb kompaniyada doim qolishga ruxsat berdilar. Nima? Lekin men unday qila ko'rmang. Bular yangi guruh desam ham ko'nmadilar. Ular sizlarni ishga. Chindan ham biz doimiy ishga qabul qilinibmiz-da. Hozir shoshmanglar, hammasini tushuntirib beraman. Darsanji, rahmat. Rahmat, ming bor rahmat. O'takamizni yorib yuboray dedingiz-ku. O'zingiz ham tupa-tuzu artist ekansiz-ku. Orzumiz ushaladigan bo'ldi, bilmaysiz. Judayam g'alati odamlar ekan-ku bular. Tavba qildim. Karin, sen qanday xohlagan bo'lsang, hammasi shunday bo'lyapti. Guruhimiz dengiz sayohatiga chiqdi, keyin doimiy ishga qabul qilindi. Lekin bu kema bizni manzilimizga yetkazuvchi bir sababdir. Manzilimiz faqat bir pog'onaga ko'tarilib mashhur bo'lish emas, balki boy badavlat bo'lish. To'ydan keyin men senga hamma narsani bermoqchiman. Mashhurlik, baxtli hayot va shunaqangi sevginiki, bunday sevgi muhabbatni jonim hali hech qaysi er o'z xotiniga bera olmagan. Endi sen o'z omonatingni bajar. Lekin Karin, kema ertaga Malayziyaga yetib boradi. Nima, biz Malayziyani aylangani bormaymizmi? Maqsadimizga erishaylik. Men senga Malayziya u yoqda tursin, butun dunyoni ko'rsataman. Hurmatli sayyohlar, kemamiz Malayziyaga yetib keldi. Ziyorat qilmoqchi bo'lganlarni sayyohlik bo'limiga kelishlarini so'raymiz. Rahmat. Qarab turasiz, 6-da. 6-da? Ha, shu yerdami? Ha, shu yerda. Yaxshi, yuringlar. Karin! Men aytgan narsalarni albatta olib kel. Tezingdan chiqmasin. Xo'p. Bo'pti, tezroq kel. Xayr. Salom. Salom, Priya. Malayziyani aylangani bormadingmi? Yo'q. Nega? Sizni deb. Meni deb? Ha. Siz kecha guruhimizni doimiy ishga oldingiz. Shuning uchun mas'uliyat kattalashdi. Dastur yaxshi chiqishi uchun guruhimizdagilarni ayrimlari mashq qilgani kemada qolishdi. Mashq keyin ham bo'laveradi. Yur ketdik, aylanib kelamiz. Yo'q, rahmat. Men bora olmayman. Buni yana bitta sabab bor. Boshqa narsani eshitishni istamayman, xo'pmi? Xo'p, lekin. Ketdik. Shoshmang. Tug'ilgan kuning bilan. Bugun tug'ilgan kunim ekanligini qayerdan bildingiz? Pasportingdan. Qani yur. Karim bilan do'stlarim kutib turishganda. Ular ham kelishadi. Oldin o'zing yur. Xonim, yaqqa yuring, yura qoling. Qani, keling, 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 kelavering. Marhamat, marhamat. Borib, guruhdagilarni ham olib kel. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Kechirasiz. To'rt keldi. To'rt keldi. Voy, zo'r ekan. Karin, Karin. Xudoyim.
yerda ekansizlar. Men bo'zam qidirib butun kemani aylanib chiqdim. Boshsizlarni chaqiryaptilar, yuringlar kelsin. Yachinchi, bugun Priyaning tug'ilgan kuni. U hozir kelib to'rtni kelsin, keyin boramiz. Priya banket zalidaku. Boz uni tug'ilgan kunini nishonlash uchun ziyofat uyushtirganlar. Qani yuringlar, yuringlar. Bora qolinglar, ketdik. Ketdik. To'rtni birinchi bo'lagini guruhdagi eng yaqin, eng aziz bo'lgan odamga yetirishing kerak edi. Hozir Priya uchun eng yaqin odamsizsiz, ser. Biz u uchun shunchalik katta ziyofat uyushtirganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun bayram. Demak, u qo'shiqsiz o'tmaydi. Karin, sen shunaqa bir qo'shiq kuylaginki, uni eshitgan har bir sevishgan o'z muhabbatiga yanada yaqinroq kelsin. Agar kimdir sevgisini izhor qila olmagan bo'lsa, qo'shiq lablariga qalbidan otilib chiqsin. Ser, men shunday qo'shiq kuylayki, eshitgan har bir sevishgan qalb uni doimo yodida tutadi. Pyar kar Iqrar kar, izhar kar, inkar kar, chahe jo bhi de saza, tujhe apna dil dene ka hai maza. प्यार कर इकरार कर इजहार कर इनकार कर चाहे जो भी दे सजा तुझे अपना दिल देने का है मजा प्यार कर इकरार कर इजहार कर इनकार कर चाहे जो भी दे सजा तुझे अपना दिल देने का है मजा हो तुझे अपना दिल देने का है मजा कोई लगता है दिलो जान से प्यारा उसका नजर चुराना नहीं होता है गवारा मजबूर करता है प्यार ये दिल का सौदा है यार मजबूर करता है प्यार ये दिल का सौदा है यार ये दिल का खेल अजीब है यार जींद में भी कभी होती है हार जीत हो या हार हो और हो या पार हो चाहे जो भी हो सजा तुझे अपना दिल देने का मजा
hai mujhe pyar hua hai koi lage apna sa pehli baar hua hai paana hai ab to se chaaha hai dil ne jise paana hai ab to se chaaha hai dil ne jise जो भी हो नसीब में महबूब हो करीब में चाहे जो हो रब की रजा तुझे अपना दिल देने का है मजा तुझे अपना दिल देने का है मजा Meni tug'ilgan kunimga bag'ishlangan ziyofat ekanligiga hech ham ishongim kelmayapti. Bunaqa katta ziyofatni hali umrimda ko'rmaganman. Lekin bitta kamchiligi bo'ldi. Senga sovg'a bermadim hali. Priya. Men senga uylanmoqchiman. Agar bu o'zingni taqsang, xohishimga rozi bo'ling deb tushunaman. Taqmasang, tug'ilgan kuningga berilgan sovg'a deb qabul qil. Sen qanday hal etsang ham, ana shu hislaringni menga bo'lgan hurmat deb hisoblayman. Nimani o'ylab qolding? Men odam tushida ko'rganlari ba'zan o'ngidan ham kelishini endi tushundim. Menga uylanish niyati borligini aytdi. U Hindistonga yetib borishimiz bilan meni o'z oilasidan tanishtirgani Jaypurga olib ketmoqchi. Sen nima deb javob berding? Men rozi bo'lib o'ziga taqdim. Nima? Nimalar deyapsan o'zi? Men sizga gapiryapman. O'ylagan rejamiz tez amalga oshayotgan esirga ham ishongim kelmayapti. Seni sevaman, Priya. Seni sevaman, Karin. Seni sevaman. Seni jonimdan ortiq ko'raman. Men judayam xursandman. Judayam xursandman, Kar. Otam o'tganlardan keyin oyim ham ota ham ona bo'lib qolganlar. Ulardan hech narsani yashirolmayman. Senga dil izhor etishimdan oldin ularga hammasini aytgandim. Shuning uchun seni Jaypurga chaqirdilar. Nimani o'ylayapsan? Hech nimani. Meni uyingizdagilar qarshi olishadimi yoki yo'q?
Marhamat qilinglar. Ey Raj, ko'radigan kunim bor ekan seni, kela qol. Amaki, ko'p yasha. Yaxshimisiz? O'zing qalaysan? Yaxshi, rahmat. Amaki, bo'pti. Ye, nima qilyapsan qizim? Xush ko'rdik. Priya bular amakim, o'g'illari. Salom. Qani, ichkariga marhamat. Qani, yur. Yaxshimisiz, oyijon? Yaxshi. Salom, salom, salom. Salom. Vaqtingni bersin, qizim. Kenoya, Priyaga hammani tanishtirmaysizmi? Tanishtiraman, men Kenoyiz bo'laman. Salom. Ko'p yashang qizim, bu meni kelinim. Yaxshimisiz? Salom. Bu Chovesa. Bir daqiqa oyi, biz o'zimizni o'zimiz tanishtiramiz. Men shuman. Melisa Kirin. Men bo'lsam Niha. Salom. Meni Kenoy bilan tanishtirmadingiz-ku? Oho, o'zingki doim kelsalar tanishtirmang dedingiz degandingku? Ishingdan chiqdimi? Ammo Kenoyimizning tirnoqlari uzoq, ko'zlari katta-katta deganlar. Kirin, Priyani ichkariga olib kir. Xo'p. Ey, qizim, yur ketdik, bo'la qol. Yuring. Rach o'g'lim. Ha. To'xta. Sen bilan gaplashib olishim kerak. Xo'p, oyijon. Yur. Tinchlikmi, oyijon? Biror jiddiy gapmi? Ha. Ha, yoki yo'q degan bilan to'g'ri javob bo'lmaydi. Ochiq-oydin gapirishingizga to'g'ri keladi. Akamiz bilan birinchi uchrashuvingiz qayerda va qanday bo'lgan? Gapira qolsangiz-chi? Bir ko'rishda ham muhabbat bo'lganmi? Qizil gapirding ko'kirin. Bir ko'rishda ham muhabbat faqat kitoblar o'q, filmlarda bo'ladi. Hayotda esa bo'lmaydi. Sen xuddi muhabbat bobida diplom yo'qligandek gapiryapsan. Ishonib aytamanki, akamiz bir qiyo boqishda yo'q, Priyaning go'zalligi mahliyo bo'lib qolganlar. Kelin, bolalarni nazorat qilish mas'uliyati seniz zimmangda. Salom oyijon. Kel, Priya, o'tir. Sen ketaver, choyga o'zim qarayman. Bo'ladi, xonim. Menga berib qoling, Kenay. Choyni o'zim qo'yib turaman. Yo'q. Bizning xonadonga kelgan mehmon ish qilmaydi. Priya, seni bu yerda mehmon bo'lib qolishing uzoqqa cho'zilmaydi. Bunday fikrni faqat men emas, Rach ham bildirdi. Meni qarorim shunday. Bu ishni paysalga solib bo'lmaydi. Shu oyning 5-chi kunida siz ikkovingizning to'yingizni qilamiz. Chunki irim sirimga ko'ra oyning 5-chi kunidan keyin to'y qilib bo'lmaydi. Nimani o'ylab turibsan? Agar biror e'tirozing bo'lsa. Yo'q, ajon. Siz nima desiz shu? Qani yaqinroq kel qizim. Kelin, ha? Rasm rusumni boshla. अखियां लड़ा लड़ाएगी बतियां बढ़ा बढ़ाएगी अखियां लड़ा लड़ाएगी बतियां बढ़ा बढ़ाएगी तेरी मेरी जोड़ी घर सेट हो जाएगी सेट हो जाएगी साडे नाल आएगी तो साडे नाल आएगी तो लाइफ बन जाएगी नाड़ आएगी तो लाई बन जाएगी लव स्टोरी में कोई विलन ना होगा कोई रोने धोने का बेबी चलन ना होगा ऑल टाइम होगा धमाल प्यार नाल होगा पप्पियां चप्पियां दा मौसम बेमिसाल होगा चर्चे करो करोएगी जलवे दिखा दिखाएगी तेरी मेरी जोड़ी घर सेट हो जाएगी सेट हो जाएगी साडे नाल आएगी तो
ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਏਗੀ ਤੋ ਲਾਈ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਏਗੀ ਤੋ ਲਾਈ ਬਣ ਜਾਏਗੀखिलाएगी साडे नाल आएगी तो लाइव बन जाएगी Birinchi qism tugadi. İkinci kısım. Yüz yine şuna kayın bir kitap yapsan ki, kodu seni birinci koruyatken deyim ha. Agar bunaqa bo'lsang, oyimga nabirali bo'lasiz deb bergan va'damni uddasidan qanday chiqaman? Kim bo'ldi? Nega buncha qo'rqayapsan? Raj, men sizga bir gap aytmoqchi edim. Bu kecha gap aytish uchun emas. Faqat sevgi muhabbat uchun. Nima demoqchi edim, tezroq gapira qol. Sizni ilk bor ko'rganimda yo'q yoqqan edingiz. Keyin qalbimga kirib keldingiz. Men esa quvonganimdan jinni bo'lib qolgan edim. Siz uylanish istagini bildirdingiz. Men esa o'ylagan barcha orzu-umidlarimga erishdim. Lekin sizni olijanob insonligingizni ko'rib, o'zimda yo'q quvonish bilan birga qalbimda qandaydir xavotir paydo bo'ldi. Sizni yo'qotamanmi deb qo'rqaman. Shuning uchun o'zimga o'zim va'da berdim. Bordi-yu sizga turmushga chiqadigan bo'lsam, bir oygacha sizni parvarish qilib, urf-odatimizga amal qilib, yaqinlashtirmaslikni farz deb bildim. Bu farzni men qabul qildim. Agar siz buni xohlamasangiz, mendan voz kechib, hoziroq javobimni berib yuborishingiz mumkin. Sen nega meni gaplarimga e'tiroz bildiradi deb o'ylading? Bugundan boshlab er-xotinmiz. Hayotdagi har bir gap, har bir qaror seniki yo meniki emas. Ikkovimizniki. Meni baxtim shundaki, qalblarimiz bir-birini topdi. Jismimiz ham topishar. Oldinda hali butun hayotimiz turibdi. Balki sen farz deb bilgan omonat tufayli yonimdadirsan. Alo. Karim, bu men bilyaman. Borganingdan keyin qo'ng'iroq ham qilmading. Ishlar joydami? Ha, Karim, to'y bo'pti. Sen aytgan g'oya amalga oshdi. Hammasi o'xshadi. Karim, Raj meni gaplarimga ishondi. U meni hatto o'pgani ham yo'q. Shunday bo'lishini bilardim. Seni Malayziyada oyoq-oyog'ini qoldirib zo'r tomosha ko'rsatganimda. Seni ishonchingni oqlash uchun shunday qaltis qadam bosdim. Endi senga qanday qilib taloq berishini ko'rasan. Cheksiz mol-davlat. Uni qo'lga kiritsak, hamma orzularimiz amalga oshadi.
Bombay'ga qachon kelasan? Hamma rasm rusumlar o'tkazgach Bombay'ga qaytamiz. Bo'pti, qarin, kimdir kelyapti. Ko'shingni qo'yaman. Bo'pti. Xayr. Salom, qarin. Tabriklayman, og'ayni. Endi sen milliardersan. Ajoyib reja tuzibsan, qoyil. O'ylab qarasang, bu go'yoki kechagi gapdek ko'rinadi. Chunki sen chetdan yangi vakil sifatida guruhimizga qo'shilgan eding. Tez orada yetakchi bo'lding. Keyin esa guruhimizdagi hamadan chiroyli priyani o'z qaramog'iga ilintirding. U bechora bo'lsa, seni ishingda devona bo'ldi. Go'yo uni ko'ziga sendan boshqa hech narsa ko'rmayotgandek. Bu orqali sen hatto Raj Singhani qo'lga olding. Priyani unga turmushga chiqarding. Endi bo'lsa, talog'ini ham berib turmoqchisan. Buni natijasida Priyaga sudda milliard-milliard pul tegadi. Sen milliarderga aylansan qolasan. Men ham bor yo'g'i millioner bo'lsam nima qildi? Yuzimni qora qilmoqchimisan? Nima? Men qora qilyapmanmi? Men faqat hissamni so'rayapman. Menga bor yo'g'i 5 million rubl kerak. 2,5 millioni Raj Singhanidan bu ma'lumotni yashirish uchun, yana 2,5 millioni seni politsiyadan qutqarish uchun. Politsiyadan? Ha. Buni faqat men bilaman. Giorgio halokatga uchrab o'lmagandi. Balki uni o'zing o'ldirgandi. O'sha tunda tag'in u seni o'ldirib qo'ymasin deb ortingdan xavotirlanib borgan edim. Qaytinga o'zing uni asfalasofunga jo'nata qolding. O'sha payt men hech kimga lomim demadim. Ehtimol sen guruhimizni dengiz sayohatidan qolib ketmasligi uchun uni o'ldirgandirsan deb o'yladim. Lekin hammasini tushundim. Sen bularni o'z foydang uchun qilgan ekansan. Bo'pti. Qo'lingga pul tegadi. Lekin Priya ajrashgandan keyin. Yo'q, menga pul 15 kun ichida kerak. Aniq bilaman, senga o'xshagan ayyor odamlar yo'lni topib aldab ketishi hech gap emas. Omon bo'l. Siz oyjonimlarga olib boring, men bo'lsam qolganlarga. Kela qo, o'tir. Bugun sen birinchi bor o'z qo'ling bilan oshxonamizda taom tayyorlading. Qanday bir mazasini tatib ko'raylik-chi, keyin boshqalarga o'rgatasan. Tasanno. Qo'ling juda ham shirin ekan. Ko'p yasha qizim. Ko'p yasha. Bu oilamizning doimiy an'anasi. Kelinlar ham xuddi o'g'illar kabi teng ko'rinadi. Rahmat. Baxtli bo'l qizim. Bu faylda kompaniyamizni 500 milliarddan ortiq ulushi bor. Bugundan boshlab uni egasi sensan. Sen Rajni faqatgina umr yo'ldoshi emas, balki kompaniyamizning ham hissadori bo'lding. Qizim, mas'uliyatni yaxshi his qilasan degan umiddaman. Bu bizning uyimiz. Mas bilku, bizni juda ham katta uyimiz bo'ladi. Juda ko'p mashinamiz bo'ladi. Bizni qo'limizda hamma narsa bo'ladi. Qalay yoqdimi? Chesh shunda qanday ko'rgan bo'lsam, bilku o'zidek. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Rahmat. Ser, juda ham qiziqsiz, uylanibsizmi? Hech kimning xabari bo'lmapti. Hammaga ma'lum bo'lganligi uchun bugun ziyofat beryapman. Kechirasiz, ser, bir savol bilan murojaat etsam. Yo'q. Sizlarni savol-javoblar keyin ham bo'laveradi. Oldin ularni kelgan mehmonlar bilan so'rashgan bo'ylar, iltimos, xo'pmi? Qani, marhamat. Marhamat. Ha, yashaylar. Kechirasizlar, ular mehmonlarni qarshi olmasa bo'lmaydi. Yaxshi. Oh!
Karen. Yolg'iz keldingmi? Guruhingdagilar qani? Guruh qoptini darshanji, siz xo'jayiningiz bizni yulduzimizga uylanib oldi-yu. Muborak bo'lsin. Bu yaxshi gap, xursand bo'ladigan gap. Bir oddiygina guruhda raqs tushadigan qiz shunaqa boy odamning xotini bo'ldi-ya. Shunaqa emasmi? Shuning uchun Karen, Priyani oldiga borma. Bo'lmasa uy kuyishi mumkin og'ayni. Qanday qil? Qanaqa? Ya axir Priyani oldiga borsang, ahvolingni ko'rib achinadi. Keyin senga rahmi kelganidan yana guruhni tiklash, unga qo'shilish fikrini bildiradi. Buni xo'jayinimiz bilgach, qanday xayollarga bormaydi? O'zing yaxshilab o'ylab ko'r, ukaginam. Agar shunday katta odamning xotini seni mayda chuyda guruhingda raqs tushib yursa, unda uni xayolidan nimalar o'pay deysan? Keyin janjal boshlanadi. Nega mana sen kimsan degan tartishishlarga boriladi. Bir-birini urgan, so'kkan, politsiya kelgan, ish sudgacha yoshgan, keyin taloq berilgan. Qara to'g'dim ekansiz, men uni tabriklagani keldim. Tabriklagani kelganmish. Agar u seni guruhingda raqsga tushganda va uyi kuygandachi, a? Qayerdasan? Nega sovg'a olib kelishmabdi deb o'ylayotgandirsan. Esingda bo'lsa, bizga kvartira uchun berishing kerak bo'lgan 2 oylik puling bor edi. O'shani olmaymiz-da, uni sovg'a sifatida qabul et. Chiq, bu pul deysizmi? Nimalarni baldiryapsiz? Baxt va omad tilayman. Tashakkur. Hey, Karen. Chin dildan tabriklayman, muborak bo'lsin. Baxtli bo'ling, muborak bo'lsin. Qoyilman. Rahmat, do'stim. Oy qizlar, mana shu bo'ladi Karen. Hozirgina u haqida gapirib turgan edim. Salom. Yaxshimisan, Karen? Alaysan. Agar u bo'lmaganida, hozir Priya hayotimda bo'lmasdi. Raj, Priyani ilk bor ko'rganingizda qalban nimalarni his qilgandingiz? Men Priyani ilk bor ko'rganimda undan ko'z uzolmay qolgandim. Xayolimga faqat bitta fikr kelgandi. Senga o'xshash farishta ham bor desam gar, unda Rabbimga shakkoklikni shikoyat bo'lgay. Yana seni vaslingga istovchi kimsa bo'lsa gar, unda qiyomatdan avval qiyomat bo'lgay. Qoyil, ofarin, tasanno. Ofarin, qoyil, gap bo'lishi mumkin emas. Yaxshi, unda to'ydan keyin qalbingiz nimani his qilyapti? Aytayman. तूने जिंदगी में आके तूने जिंदगी में आके जिंदगी हो जिंदगी बदल दी तूने प्यार यूं निभा के जिंदगी हो Zindagi badal di Bo'sh kelmang, bo'sh. गवारा नहीं कोई और भी हो जो मेरी तरह यूं तुम पे मरे छूना तो दूर है अब न मंजूर है कोई मेरे सिवा तेरा जिक्र भी करे तूने फासले मिटा के तूने फासले मिटा के जिंदगी हो जिंदगी बदल दी जिंदगी बदल दी गर आईना भी करे तोड़ दूं मैं उसे दिल मेरा कहे
तू है मेरा जुनून मेरे दिल का सुकून मैं दीवाना हूँ तेरा कोई कुछ भी कहे ये दीवानगी बढ़ा के ये दीवानगी बढ़ा के जिंदगी हो जिंदगी बदल दी तूने जिंदगी में आके जिंदगी हो जिंदगी बदल दी जिंदगी बदल दी जिंदगी बदल दी uyquchi qiz qayrli tong qayrli tong g'alati xotin ekansan turmushga chiqqan qizlar ertalab vaqtli turib o'z erlariga choy tayyorlab uyg'otadilar sen bo'lsang kechirasiz hozir borib kelaman shoshma hazillashdim sen har tongda faqat bu nimasi bu ham mumkin emasmi ha mayli endi bu yog'iga 15 kun qoldi hali sen menga pahlavon o'g'il yoki shiringina qizaloq tug'ib berishing kerak o'shanda o'ylab ko'ramiz futbol komandasi tuzamizmi yoki kriket komandasi endi bu yog'iga 15 kun qoldi hali sen menga pahlavon o'g'il yoki shiringina qizaloq tug'ib berishing kerak keling sen qani xonim siz bilan qanday uchrashsam ekan deb o'ylab turuvdim karin senga aytadigan qani ichkariga kir mana buni ko'rpi bo'yni suratiga qara xuddi tushimizda ko'rib orzu qilgan uy o'zginasi oldida katta koridor 6-7 xonasi bor qarshisida esa daryo qirg'og'i bilasan egasi bu uyni 100 million rupiyaga sotmoqchi 100 millionga rossiyani talohingni beradi biz pullarni olib milliarder bo'lamiz keyin aynan shu uyni sotib olamiz lekin karin bularni hammasi qanday amalga oshadi raj meni judayam yaxshi ko'radi karin sen menga to'ydan keyin u bilan janjallashib urushib turishini aytuvding lekin men buni eplay olmayman endi hech narsani hojati yo'q men bir advokat bilan gaplashdim u taloq qog'ozini tayyorlayapti faqat sen sudda bir narsani isbot qilishing kerak ering rajsin ganyani bepushtligini qoyil qoldingmi nega qo'rqasan qo'rqma seni sudgacha borishingni hojati qolmaydi rajsin ganya o'zini va oilasini obro'sini to'kib hech qachon sudga borib da'vo qilib o'tirmaydi u taloqingni beradi qo'yadi sen o'sha hujjatga imzo cheksang bo'ldi u yog'ini o'zim to'g'irlayman endi bu yog'iga 15 kun qani sen menga pahlavon o'g'il yoki shiring bilan qizaloq tug'ib berishing kerak faqat sen sudda bir narsani isbot qilishing kerak ering rajsin ganyani bepushtligini ering rajsin ganyani bepushtligini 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 hammasi yaxshimi bilasizmi janob singaya xotiningizni boshi biroz lat yeganga o'xshaydi lekin buni tekshirib aniqlay olganimizcha yo'q agar 24 soat ichida hushiga kelmasa komaga tushib qolishi mumkin
Komaga? Qo'limizdan kelguncha harakat qilyapmiz. Bu yog'i Xudodan. Suda bir narsani isbot qilishing kerak. Ering Rasinkaning bepushligini, bepushligini, bepushligini. Qo'y qoldingmi? Rasinkaning o'zini va oilasini urusini to'kib hech qachon sudga borib da'vo qilib o'tirmaydi. U taloqni beradi qo'yadi. Janob Singani, xotiningiz xushiga keldi. Hammas Jahida xonim, soppa sog'siz. Doktor, erim qayerdalar? Sizni bu yerga olib kelishgandan beri u shu yerda. Tuni bilan sizdan xavotir olib mecha qoqmay chiqdi. Salom janob Singa. Yaxshimisiz, doktor? Xotinimning ahvoli qalay? A'lo darajada. Analizlar yaxshi, qon bosimi ham joyida. Uni hushdan ketishiga qattiq asabiylar sabab bo'lgan. Endi bemalol uyga olib ketishingiz mumkin. Faqat yaxshi dam olish kerak. Rahmat doktor. Rahmat. Katta rahmat. Hey, yuqchi qiz. Xayrli tong. Rangingda rang qolmoqda. O'ziyam 24 soat rosa miriqib uxladinga. Tuzumsan? Tuzukman. Hozir doktorga borib, xotinimni bugunoq uyga olib ketaman deb aytaman. Bo'ptimi? Vah, hamma ishi beliga tepding. Bitta ko'chadan ham qo'yillatib o'ta olmasang. Ko'zing qayoqda edi. Seni doktorliging tufayli hammasi chiqib ketdi. Shu choqqacha rajga taloq hujjati yetib borgan bo'lardi. Hammasi ega oldi seni deb. Bir marta bo'lsa ham ahvoling qalay deb so'ramadinga? Nimalar deyapsan o'zi? Men sendan xavotir olmayman. Nima qilayotgan bo'lsam hammasini sen deb qilyapman axir. Bu gaplarni qo'y. Uyimga borib ana hujjatlarga qo'lingni qo'yib ber. Bo'pti, men ketdim. Ha, xayr, gapir. 15 kun o'tdi, pulni berasanmi yoki Rasinganing yoniga boraymi? Priya halokatga uchragandan xabaring yo'qmi? Bunaqa bahonalarni boshqalarga qilasan. Hammasini bitta qilib bersang kerak deb shu paytgacha indamadim. O'zi qancha bersin kerak edi? 5 millionga kelishgan ediga? Ha, ha, shunchaga. Lekin hozir hammasi deb tushuna ber. Kechiktirganing uchun foizini keyin olaman. Eshit, kechqurun sport zalda bo'laman. Pulni o'sha yerga olib kelasan. Kelishdikmi? Qanday zamonlarga qoldiga? Ah!
Bu pulini hammasi. Bunisi esa keyinroq qo'ymoqchi bo'lgan foizi. Singani hozirgi paytda o'z ofislarida emaslar. Aytmoqchi bo'lgan gaplaringizni signaldan so'ng qoldirishingiz mumkin. Singani sohib. Sir, bu men Xari. Karin meni o'ldirishga harakat qilyapti. Priya sizni aldayapti, sir. Ular ikkalasi boyligingizga ega bo'lmoqchi. Karin Jordanni o'ldirganini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Ehtimol bu yozuvni eshitgan ishchi men tirik qolmasman. Xayrli tong, xonim. Xayrli tong, Brigansa xonim. Mana nonushtangiz. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Bugun ancha tuzukman. Nonushtani mehmonxonaga olib boring, Raj bilan nonushta qilaman. Mehmonxonadamlar o'zi? 2 kundan beri ovqat ham yemadilar. Nima uchun? Bilmadim. Hozir xonalarida. Iye, Priya, kela qol. Briganza xonim aytishicha, 2 kundan beri hech narsa yemaganmisiz? Meni qo'y, o'zingdan gapir. Ahvoling qalay? Siz meni gapimga javob bermadingiz. Sen meni deb bir oy shunchalik qiyin sinovatni o'taganingdan keyin, men seni tuzalib ketishing uchun bir necha kun och qola olmaymanmi? Priya. Kasalxonada behush yotganingni ko'rib, hamma yo'l menga qorong'u bo'lib ketdi. Seni yo'qotib qo'yamanmi deb o'ylovdim. Ko'zimga hech qanday yo'l ko'rinmadi. Keyin o'zimga, "Ke, u tutgan yo'lni men ham tutib ko'raman" dedim. Mana Xudoga shukrki, sen yonimdasan. Sog'-salomat. رسمی ہوتی ہے کیا رشتے ہوتے ہیں کیا احساس یوں دلا کے زندگی ہو زندگی بات سیو امان میں نام سیم سیو امان سیو امان زندگی بدل دی Eshitaman. Alo, Briganza xonim. Priyani chaqirib yuboring. Sir, ular doktor Jashin oldiga ketganlar. Nima bo'ldi? Ahvoli yaxshimi o'zi? Ahvollari yaxshi. Ular qon bosimini o'lchatgani ketyapman degandilar. Yaxshi. Men seni anchadan beri kutyapman-ku.
Talaq bilan bog'liq hujjatlar tayyor. Faqat seni imzoying bo'lsa bas. Men bu yerga imzo chekish uchun kelganim yo'q. Niyatini amalga oshishiga endi yo'l qo'ymayman. Gapingga tushmadim? Men Rajga xiyonat qila olmayman. Jonim, senga nima bo'ldi? Rajga hamdard bo'lib qoldingmi? Uni juda ham ko'p puli bor. Agar 500 million yoki 1 milliardni qo'lga kiritsak, gap pulda emas, Karin. Gap erni o'z jufti haloliga bo'lgan ishonchidadir. Men esa erimni bu ishonchini poymol qila olmayman. Erimni? U senga 3-4 marta sevaman deb shirin gapirganiga ering bo'lib qoptida. Nojo'ya harakatlaringga qo'shilib uni aldaganimda ham, u menga ishonib yashagan kunidanoq erimga aylanib bo'lgan. Endi er-xotinning bir-biriga bo'lgan ishonchi qanday bo'lishini tushunib yetdim. Unda menga bergan va'dalaringchi? U va'dalar adashib sevib qolgan bir qizning va'dalari edi. Hozir seni qarshingda birovning xotini turibdi. Qandaydir nomardni qo'yniga kirib olib, meni tuyg'ularimni poymol qilmoqchimisan? Rajdan talog'ingni so'raysan. Men unday qilmayman. Shunday qilishingga to'g'ri keladi, qizaloq. O'ylab qo'ygan hamma rejalar menda amalga oshay deganda sen meni bunday tashlab keta olmaysan. Necha qara. Sen meni sevasan. Sen faqat meni sevasan, faqat meni xohlaysan. Yo'q, Karin. Men faqat Rajni sevaman. Men o'z jonimni berishim mumkin, lekin undan voz kecha olmayman. Men ketdim, Karin. To'xta, Priya. Meni kechir. Faqat o'zim haqimda o'ylayapman. Meni orzularim ushalmagan bo'lsa nima bo'pti? Axir seniki ushaldi-ku. Bundan keyin Raj bilan seni oranga to'g'inoq bo'lmayman. Sen Raj bilan baxtli bo'lib quvonsang, men ham quvonaman. Алло? Алло, Хари? Мен сенге 5 миллион рупия бере алмаймын. Гапымды түшүнсеңче, Хари, энди Прия талак болмайды. Прия бунча пулны каярдан алады? Йок, мен унга буйын эндеги кымбатбахо жюрини окей дей алмайман. Сен Ражны яныңга бара алмайсың, түшүндүңбү? Сен Ражны яныңга бармайсың, Хари. Нима болду? Прия, мен сенден бир гапны яшыргандым. Qariya hamma gapdan xabardor. Abdulloh sir saqlash uchun 5 million rupiya pul talab qilyapti. Agar ertaga qo'liga pul tegmasa, unda Rajga borib hammasini aytib berar ekan. Nima? Lekin sen xavotirlanma. Men unga hayotingni barbod qilishga yo'l qo'ymayman. Bo'g'zidan olib bo'g'izlashgan tayyorman. Yo'q, Karin. Sen bunday nojo'ya ish qila olmaysan. Unda pulni qayoqdan olamiz? Qari, juri haqida gapirayotganida? Ha, lekin men bunday. Karin, bundan boshqa hech qanday yo'l yo'q. Men ertaga jurini olib, soat 4:00 yetib kelaman. Bo'ptimi? Priya, seni qachondan beri kutib o'tirman. Qo'l telefoningga ham o'chirilgan. Nima gap, tinchlikmi? Haligi men doktor Jashin yoniga borgandim. Boya Briganza xonim qon bosimlarini o'lchatgani ketdilar deyotgandi. Doktorga qo'ng'iroq qilsam, bu yerga kelmadilar deb aytdi. Ha, haligi yo'lda Rustam amaki uchrab qoldilar. Qo'yarda qo'ymay uylariga olib ketdilar. Bu gapni aytmay yashirganing nimasi? Eshitgach ranjiydi deb o'yladim. Priya, men seni hech qaysi bir gapingdan xafa bo'lmayman. Hech qaysi gapimdan-a?
Shunday so'rayapsan-ki, go'yo qalbingda sirli gaplar yig'ilib qolgandek. Siz ayollarning qalbingizda nimalar borligini hech kim bila olmaydi. Meni qalbimda faqat sizsiz. Faqat siz. Menga qarang, Jaram Rustam, bu sizga kema emas, ofis. Do'q bo'lsangiz o'tmaydi, tushundingizmi? Kechirasiz, qachon do'q bo'lsaqman? Men Raj bilan uchrashmoqchiman, deyapman. Aytganman, 5 kungacha sirayam vaqtlari bo'lmaydi. Juda bandlar. Keyin sizga o'xshagan tekinga sayohatga boruvchilar bilan gaplashasiz. Ya, namuncha tekinga borgan deyaverasan. Nima, sen meni tekin qur deb o'ylayapsanmi? Xudoga shukr, men ham o'zimga yarasha uzr. Qani endi tuyog'ing shiqqillar. Bilan uchrashmay ketmayman. Qani keldi? Kim keldi? Rustam aka, o'zingizmisiz? Ey, Raj, yaxshimisan? Bu odamning qanaqa o'zi? Hech narsani tushunmay bidir-bidir qiladi. Bu tashqaridan keldi. Sen bo'lsang ichkarida o'tiribdilar, roza bandlar ichkarida bo'lganlarda. Band bo'lmasmidilar? O'chir. Ko'rdingizmi? Yuring. Bilasanmi? Kiring. Nima ichasiz? Choyga tovim yo'qroq. Kofini o'zini qurg'i icha olmayman. Yaxna ichimliklarni esa doktor taqiqlagan. Shuning uchun Raj, men faqat viski ichaman. Qaysi shamol uchirdi? 30 yildan beri kennoyim men bilan ming'ir-ming'ir qilib yashab kelishiga qaramang, Xudoga shukr haligacha hayotman. Shuning uchun 30 yillik yubiley to'yini nishonlashimiz kerak-ku. Seshanba kuni kichkina ziyofat uyushtirgandik. Shunga taklifnoma bergani keluvdim. To'g'ri bo'pti. Kecha priya uyingizga borganida aytib yuborsangiz ham bo'lardi. Iya, sen kecha nima gapiryapsanmi? To'ylar bo'lib o'tgandan keyin shu choqqacha hali priyaning yuzini ham ko'rganim yo'q. Lekin priya kecha sizniki bordim deyotgandi. Ey, axir uni hazillashadigan odati bor u. Sen bilan ham hazillashgan bo'lsa kerak. Bo'pti, endi men bora qolay. Hali boshqa odamlarga ham taklifnoma tarqatishim kerak. Singani Industri kompaniyasi eshitadi. Men janob Raj Singani bilan gaplashmoqchi edim. Ismingiz? Hozir biroz kuting, iltimos. Ser bir odam xotiningiz haqida gaplashmoqchi ekan, juda muhim deyapti. Yaxshi bo'ling. Xo'p, ser. Alo. Sizga xotiningiz xiyonat qilib yurganligi haqida aytmoqchi edim. Kimsiz? Sizga yordam berish uchun qo'ng'iroq qilyapman. Xotiningiz Afres guruhining yetakchisi Karin degan yigit bilan yuribdi. Ular to'ydan oldin ham pinxona uchrashgan. Ovozingni o'chir. Go'shayni qo'yishga shoshilmang, ser. U sizni obro'yingizni to'kib davlatingizni o'maryapti. Agar ishonmasangiz, bugun soat 4 da Karin uyiga keling. Suyukli priyangizni uni bag'rida ko'rasiz. Men juda ham xavotirdaman. Xari yana qo'ng'iroq qildi. Tuni bilan uxlay olmadim. Agar kelmasang nima bo'ladi deb o'ylab chiqdim. Mayli, men ketdim. Priya. Yangi hayotim muborak bo'lsin. Garchi birga bo'lmasak-da, qalbimda mangu yashaysan. Yaxshi do'st bo'lib.
kasallarga borganman. Doktorga qo'ng'iroq qilsam, bu yerga kelmadilar deganki. Ha, haligi yozimizda mamak uchrab qoldilar. Qo'yardim, qo'yning uylariga olib ketdilar. Ye, sen kechani gapiryapsanmi? To'ylar bo'lib o'tganda, keyin shu choqqacha hali birgani yuzini ham ko'rganim yo'q. Bordi-yu sizga turmushga chiqadigan bo'lsam, bir oygacha sizni parvarish qilib, urf odatimizga amal qilib, yaqinlashtirmaslikni farz deb bildim. Xotiningiz Afres guruhining yetakchisi Karin degan yigit bilan yuribdi. Ular to'ydan oldin ham telefon uchrashgan. Baxt va omad yor bo'lsin. Minnatdormiz. Sersiz? Bir marta sen ofisimga ruxsatsiz kirgan eding. Bugun esa men senikiga ruxsatsiz kirdim. Vaqt o'tkazish uchun jurnal qidirayotgandim. Fayl papkam chiqib qoldi. Men haqimda ancha ma'lumot yig'ibsan. Katta yutuqqa erishgan Industur Raj Singaniya. Hisob raqamida eng ko'p pulga ega shaxs Raj Singaniya. Men boy qizga emas, balki soft-dil, xushmuomala qizga uylanishni xohlayman. Qoyil qoldim. Yaxshi ish. Rahmat, sir. Siz ilk bor uyimga qadam ranjida qilyapsiz. Ayting, xizmat nima buyuradilar? Sen Priya bilan to'yimiz bo'lishiga ko'maklashding. Yana qanday xizmat bo'lishi mumkin? Aksincha, men sendan maslahat so'ragani keldim. Juda yaxshi. Gapiring. Agar men o'rnimda xotining o'z o'ynashi bilan yurib senga xiyonat qilayotganini bilganingda nima qilgan bo'larding? Men unga tarsaka tushirib uydan haydagan bo'lardim. Taloq qog'ozni olib yuziga otardim. To'g'ri. Lekin men bunday qilmayman. Oramizda katta farq bor. Sen kichkina kulba bo'lsa ham o'zingnikida emas birovning uyida yashashga majbursan. Bu uyning egasi rahmi kelganidan seni bepul yashashga ruxsat beribdi. Bo'lmasa koptok qilib tepardi. Men yashaydigan yana bitta joy bor. Bu xotiningizning qalbi. Janob Raj Singaniya. Erkak kishi uchun uning xotini to'ydan keyin ham unimas, o'z oshig'ini xohlasa bundan ortiq sharmandalik bo'lmasa kerak. Oshiq? Oshiq deb mahbubasiga kimdir ko'z olaytirib qaraganda, uning ko'zlarini o'yib olgan odamga aytiladi. Sen oshiq emassan, dallolsan, dallol. Men bu yerga dallolliging uchun keldim. Bu sen uchun qulay imkoniyat. Lekin gap Raj Singaniyaning xotini haqida ketyapti. Men u uchun senga 50 million rupiya beraman. Priyani hayotidan chiqib ketishim uchunmi? Yo'q. Priyani jonini olishing uchun. U seni deb meni muhabbatimni o'yinchoqdek o'ynadi. Butun oilam ishonchini oyoq osti qildi. Men uni hayotimdan ham ortiqroq ko'rgandim. Lekin bugun undan nafratlanaman. Endi qalbim qachon uni o'ldirganingdan keyingina tinchib orom oladi. Qo'limdan bunday ish kelishini qanday o'ylab topdingiz? O'ylaganim yo'q. Bu ish qo'lingdan kelishini yaxshi bilaman. Priya seni deb menga xiyonat qildi. Shuning uchun ham uni o'ldirasan. Singaniya soqib, sir, men Xari. Karin meni o'ldirishga harakat qilyapti. Priya sizni aldayapti, sir. Ikkalasi sizni boyligingizga ega bo'lmoqchi. Karin Jojo'ni o'ldirganini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Ehtimol bu yozuvni eshitgan ishi men tirik qolmasman.
Endi senda ikkita yo'l bor. Birinchisi, qilgan jinoiy ishlaring uchun to'rt devor orasida o'tirsang, ikkinchisi, qiladigan ishlaring uchun millioner bo'lib olish. Agar millioner bo'lishni xohlayotgan bo'lsang, ertaga roppa-rosa soat 5 da uyimga kel. Men senga oldindan 10 million rupiya avans beraman. Xotinimni qachon va qanday o'ldirishingni o'sha yerning o'zida aytaman. Gedir juda kech qoldingiz. Zarur yig'ilish chiqib qoldi. Nima bo'ldi? Kayfiyatingiz yo'q o'shaydi. Ha. Bir insonning qalb qo'riga dog' tushibdi. O'sha oshkor bo'ldi. Qanday qilib? Bir ayol o'z juft xaloliga xiyonat qildi. Bechora erkak shunchalar o'z xotiniga ishonar ekanki, xuddi men senga ishongandek. Lekin u xiyonatkor bir kunmas bir kun oshkor bo'lar ekan. Men uni kimligini ham bilib oldim. Yana bir ikki kun o'sha xiyonatkorga chidab turishsa bo'ldi. Keyin hammasi yod bo'lib ketadi. Ha, aytgancha. Ertaga Rustam amakini to'ylarini 30 yillik yubileyi ekan. Albatta borgin. Nima siz bormaysizmi? Yo'q. Ertaga boyagi xiyonatkor haqidagi majlisning so'nggi muhokamasi. Lekin sen albatta borgin. Bormasang Rustam amaki xafa bo'ladilar. Ko'rganimdan juda xursandman. Voy, Priya, sarida juda chiroyli ko'rinar ekansan. O'zing qalaysan, Kajil? Hozir nima ish qilyapsan? Nima ham qilardim? Guruhimiz tarqalib ketgandan keyin boshqa ish topdim. Rustam amaki meni ziyofatga taklif qilgandilar. Bahonada do'stlarimni ko'raman degandi. Mana seni uchratdim. Menga qara, yigitlarni ko'rib turibsanmi? Qari nima ish qilyapti? Sarson bo'lib yurgandir bechora. Haliga 10 million katta pul, ser. Shuning uchun. Ko'zingni uzolmay qolding. Bunday uyni mehnat orqali qo'lga kiritish mumkin. Donalik bilan emas. Qo'y, to'g'ri gapiryapsiz, ser. Sizdan ko'p narsani o'rganish kerak. Rahmat, Priya. Ziyofatga kelib meni juda ham xursand qilding. Sen bilan birga Rash ham kelganida yaxshi bo'lardi-da. Ha, aka, zarur ishlari bor ekan. Bo'lmasa albatta kelgan bo'lardilar. Priyani ertaga yo'q o'ldirasan. Ertaga juma. Uyda faqat Priya va Briganza xonim bo'ladi. Roppa-rosa 4:30 da Briganza xonim ibodatxonaga ketadi. U qo'lidagi pul bilan darvozani ochib tashqariga chiqadi. Shu paytda sen ichkariga kirib olasan. Shuni yodingda tut. Uyda hech kim, hatto qorovullar ham bo'lmaydi. Hoy, Priya, tinchlikmi? Nega kayfiyating yo'q? Shunday tuyulayotgandir. Sen nimanidir yashiryapsan. Menga qara, Priya, seni yaqin dugonangman. Agar ichingdagini menga to'kib solsang, darding biroz yengillashardi. Qana, aytchi, nima bo'ldi? Raj bilan aytishib qoldilaringmi? Mana bu deraza oynasini ochib qoldiraman. Shu yerdan ichkariga kirasan. Yur. Zalga kirganingdan keyin ana u pardani orqasiga yashirinib olasan. Men 15:00 5:00 qo'ng'iroq qilaman. Priya go'shakni ko'targani keladi. U go'shakni ko'tarishi bilan unga tashlanib o'ldirasan. Yodingda bo'lsin. Shu paytda telefon uzilib qolmasligi zarur. Jon berayotganda uning har bir nolasini eshitishim kerak. Ey, xudoyim ey. Qarin shunchalik razilikka bordimi? Priya, u bilan aloqani uzib juda ham yaxshi qilibsan. Lekin Kajo, Rajdan buni hammasini yashirganim uchun go'yo unga xiyonat qilib yurgandekman. Bir yolg'onni yashiraman deb bir nechtasini gapirishimga to'g'ri kelyapti. Bu yog'iga nima qilishga ham hayronman. Menga qara, Priya, er-xotin orasida hech qanday sir bo'lmasligi kerak. Qachongacha unga yolg'on gapirasan? Hammasidan xabardor bo'lib qolsa-chi? Shuning uchun o'ziga aytishing kerak. Ishonamanki, u haqiqatni bilgach albatta seni kechiradi. Raj.
sizga bir gap aytmoqchi edim. Ehtimol bu gapni aytgach, sizni bir umrga yo'qotarman. Chunki bunday gaplarni eshitgandan keyin dunyodagi hech qaysi bir er hech qachon o'z xotinini kechirmaydi. Raj, men sizni aldadim. To'ydan oldin men sizni emas, Karini yaxshi ko'rardim. Men Karini har bir gapiga ishonardim. Karin shunday bir puxta reja tuzgan ediki, u haqiqatga aylanishi uchun men sizga turmushga chiqishim, so'ng talog'imni olib, sizni mol-u davlatingizni qo'lga kiritishim kerak edi. Lekin endi men Karin bilan aloqamni batamam uzdim. Bugun meni qalbimda, har bir nafasimda faqat sizning nomingiz. Bilaman, sizdan kechirim so'rashga loyiq emasman. Lekin shunday bo'lsa-da, bor haqiqatni eshitgach, kechira olaman desangiz, bir marta bo'lsa ham qo'ng'iroq qiling. Bugun uyga kelganingizda, sizni Priya emas, juft xaloningiz qarshi oladi. Agar bordi-yu qilmishlarimni kechira olmagan taqdiringizda ham, ko'nglim sal bo'lsa-da taskin topib, bu dunyodan armonsiz ketaman. Hech bo'lmasa, dili pok inson sifatida, azoblangan qalbim tinchlanib, ruhim shodligidan sizning qayg'ingiz bo'lib bu dunyodan o'taman. Я какой. Біласыз, Мурач, бүгін қандай күн? Біләмен. Бүгін тойымыз болып өткеніге рап-бұраса бір ой болды. Кешкүрін сенге кәтті сюрприз қылмақшымын. Бұны қажеті ең. Ақыр сізді насип еткенден әм кәттірақ сюрприз болар кәм? Nega nasib etmaskanman? Sen meni deb farz ado etgan bo'lsang. Mana bir oy ham o'tdi. Lekin bugun tungacha har bir lahzaning o'tishi qiyin bo'ladi. Xudoga shukr, hech narsa qilmabdi. Kesilganida xumordan chiqqan bo'larmidim? Ko'nglim sezyapti, niyat qilgan narsam amalga oshadi. Ilohim, bugun dilingizga tugib qo'ygan har bir niyatingiz amalga oshishi nasib etsin. Nega bunday qaryapsiz? Chehrangdagi ma'sumlik jismimni devona qilib qo'ydi. Shunchalik ham go'zalmisan? Yaxshi qol. Ser. Saksena. Bugun to'g'rida muhim yig'ilishimiz bor. To'qmachilik tashkilotida hujjatlarni tayyorlab qo'yishing kerak edi. Ser, aynan shu masala bo'yicha siz bilan maslahatlashgani kelgandim. Yaxshi, mashinaga o'tir. Ser, Singane kompaniyasiga tegishli bo'lgan va ishlab chiqarilgan. Bu Singane kompaniyasining sement zavodi. Bu Singane kompaniyasi qoshida ochilgan yangi korxona. Ochilganiga bor yo'g'i 2 yil bo'ldi. Hamma ajablanadi. Nega Singane sement korxonasi shu qisqa muddat ichida 1,5 milliard sof foyda ko'rdi? Ya'ni 2 yil davomida yiliga 1 milliard. Boshqa davlatlardan buyurtmalar tusha boshlagandan keyin korxonamizda ishlab chiqarish kuchi ortdi. Talab yanada kuchaydi.
Xonim, kelinlar libosi sizga juda ham yarashibdi. Bugun biror muhim kunmi? Ha. Bugun hayotimdagi eng muhim kun. Men ibodatxonaga ketyapman. U yerga borib siz bilan sohibni baxtlariga hech kimni ko'zi tegmasin deb Xudodan so'rayman. Doim baxt yor bo'lsin. Toqmachilik korxonamiz ham yutuqlarga erishmoqda. O'tgan 2 yil mobaynida 5 milliardga yaqin soxta daromad olindi. Bundan tashqari ko'p na korxonalar bilan hamkorlik. Yaxshi sir, omon bo'ling, rahmat. Sir, yig'ilishda ishlab chiqarishga bag'ishlangan ma'ruzam ham bor, eshitasizmi? Yo'q, Saksena. Rejalar o'zgardi. Qiladigan muhim ish chiqib qoldi. Xo'p bo'ladi, sir. Kechirasiz. Sizga bir gap aytmoqchi edim. Ehtimol bu gapni aytgach, sizni bir umrga yo'qotarman. Chunki bunday gaplarni eshitgandan keyin dunyodagi hech qaysi bir er hech qachon o'z xotinini kechirmaydi. Nega meni o'ldiryapsan? Tegma menga. Yaqinlashma. Karin, shunday bir puxta reja tuzgan ediki. Meni o'ldirma. Yo'q. Iltimos. Iltimos qilaman. Men senga nima yomonlik qildim? Bilaman, sizdan kechirim so'rashga loyiq emasman. Lekin shunday bo'lsa-da, bor haqiqatni eshitgach, kechira olaman desangiz, bir marta bo'lsa ham qo'ng'iroq qiling. Bugun uyga kelganingizda sizni piya emas, juft halolingiz qarshi oladi. Agar bordi-yu, qilmishlarimni kechirolmagan taqdiringizda ham,
Ko'nglim sal bo'lsa-da taskin top. Bu dunyodan armonsiz ketaman. Hech bo'lmasa dil pok inson sifatida. Azoblangan qalbim tinchlanib, ruhim shodligidan sizning qayg'ingiz bo'lib bu dunyodan o'taman. Nega buni oldinroq aytmading? Kechirasiz janob Singaniya. Sizni xotiningizni joniga qasd qilishdi. Xudoga shukr, unga hech narsa qilmabdi. Qotil o'ldirildi. Iltimos, men bilan bu yoqqa yuring. Bu odam uyizni oldindan biladigan va hamma narsadan xabardor bo'lgan odamga o'xshaydi. Siz bor murdaning yuzini ko'ring. Ehtimol uni yaxshi tanirsiz. Yaldav, hozir yuzini och. Uni taniysizmi? Yo'q. Marhamat, janob Karin. Xotiningizni o'limdan mana shu odam qutqardi. Agar bular o'z vaqtida kelib xotinni o'ldirmaganlarida bo'ladiganish bo'lardi. Ser, qutqargan yaratganning o'zi u meni bu yerga yubordi. Ser, kechirasizlar. Esizdami siz menga shunday degandingiz? Bunday uy dallollik bilan emas. Biznes orqali qo'lga tegadi. Shuning uchun men ham biznes qilishga urindim. Siz o'zingizcha meni qo'lim bilan priyani o'ldirtirib qarmoqqa tushirmoqchi edingiz. Men bo'lsam o'rnimga boshqa odamni yuborib o'zingizni qarmoqqa ilintirdim. Bu bilan qilayotgan biznesimdan ko'proq foyda tegadi deb. Hozir negadir parishon ko'rinasiz. Boribdan izoring. Meni bora qolay. Qolganini keyin gaplashamiz. Xotiningizning joniga qasd qilmoqchi bo'lgan odamni har tomonlama o'rganib chiqdik. Aniqlanishicha u oddiy o'g'ri ekan. Uyini yaxshilab tintuv qilganimizda 500 ming rupiya topildi. Uning qo'liga bunday katta miqdordagi pulning qanday tushib qolganini aniqlashga harakat qilamiz. Biron bir yangi ma'lumot bo'lsa, o'zimiz xabar qilamiz. Mayli, janob Singaniya. Xayr, xonim. Eshitaman, oyijon. Priyani boshiga shuncha musibat tushibdi, qo'ng'iroq ham qilmading. Xavotir olmanglar degandim. O'g'lim hozir Priyani olib Jaypurga kel. Yaxshiyamki, shubay do'sting Karin o'z vaqtida yetib ketdi. Bo'lmasam Priyadan ajralib qolarding. Karin? Ha. U o'z biznesi bilan Jaypurga kelibdi. Hozir shu yerda. Bir daqiqa. Karin? Ha? Bu yoqqa kel.
Raj bilan gaplash. Raj? Alo Raj? Orada qalaysan? Priya yaxshimi? U yerda nima qilyapsan? Qaniki, men senga ana biznesim haqida gapirgandim-ku. O'sha bo'yicha kelgandim. Sen Jaypurga kelasanmi? Ha, boraman. Kelarkan. Priya bilan Raj kelishdi. Ketdik. Kel Raj. Yaxshimisiz o'jon? Ahvoling yaxshimi? Yaxshi. Tuzukmisan Priya? Yaxshi kenaya. Salom Raj. Ishlar qalay? Kelib yaxshi qildinglar. Kelin Priyani yomon ko'zlardan asrash uchun irim sirim qilib qo'ydim. Xo'p. Bora qol qizim. Yur. O'g'lim. Politsiyachilar Priyani joniga qasd qilgan odamning kimligini topishdimi? Unga ishlar chodi o'g'ri ekan. Men bunga ishonmayman aka. U Priyaga shunday tashlanayotgandiki, xuddi ataylab uni o'ldirayotgandek edi. Yaxshiyamki o'z vaqtida yetib keldim. O'g'lim, sen biz uchun savob ish qilding. Amaki, qo'ysangiz shunaqa gaplaringizni. Boshlamoqchi bo'lgan biznesimga Rajning yordami tegsa bo'ldi. Aytishadiku, qarz ham ikki qo'ldan chiqadi deb. Raj kiyimlarini almashtirib chiqmay deb aytib boraman. Keling, keling. Bu yerga kelishga qanday xating chiqdi? Asabiylashmang. Asabiylashmang akasi, o'zingizni bosing. Bunchalik telba bo'lmang. Nima endi, Harini kazetasi qo'lingizdaligiga qurg'onlanyapsizmi? Harini men o'ldirganimni hech qanaqasi isbot qila olmaysiz. Chunki akagina o'ldirilgan odamning o'ligi topilsagina jinoyatchini topish mumkin. Uni o'ligi esa yerda ham, ko'kda ham yo'q. Giorgio men esa halokatga uchraganini politsiya ham tan olgan. Raj Singani. Seni tuzoqqa tushirish rejasi chakkimasdi. Faqat Priya pand berdi. Bilaman. Sen uni kechira olasan. Men esa yo'q. Sen menikiga Priyani o'ldirish uchun shartnoma tuzgani kelganingda, o'ylagan rejamni yana amalga oshishiga bir yo'l ochilganday bo'ldi. Sen menga audio kasseta eshitganding-a? Men esa video kasseta ko'rsataman. Priyani ertaga yoq o'ldirasan. Ertaga juma. Uyda faqat Priya va Briganza xonim bo'ladi. Mana bu deraza oynasini ochib qoldiraman. Shu yerdan ichkariga kirasan. Men 15-dan 5-ta qo'ng'iroq qilaman. Priya go'shakni ko'targani keladi. U go'shakni ko'tarishi bilan unga tashlanib o'ldirasan. Jon berayotganda uning har bir nolasini eshitishim kerak. Xo'sh, video tasvirga olishim yoqdimi? Bir yil xon kelib qolgan edi. Chunki imkoniyat kelganda foydalanib qolish kerak edi. Televideniyaga borsak, nimagina pul berishadi. Keyin nima bo'ladi? Adolat yuzasidan qarasak, bu ishga 7-8 yil berishlari aniq. Albatta, bu jazoni senga qo'llashadi. Keyin oilang qayoq holga tushishini bir o'yla ko'r. Go'zal singillaringga kim uylanadi? Men emas har holda. Ana u bolalarchi. Amaki deb atrofingda girdika bilan bo'lib yurgan bolakaylar. Agar ular amaki qo'llaringizga kishan solib qayerga olib ketishyapti deb so'rab qolishsa-chi? Javob berishing ozgina qiyin bo'ladi. U oyijoningcha. Bechora oyijoning. Bunda isnodga dosh bera olmay o'zini o'ldiradi. Sen menga ikkita yo'lni ko'rsatgan eding. Men esa uchta yo'lni ko'rsataman. Birinchisi, Priyaga taloq. Sarf-xarajatlar uchun 1 milliard rupiya. Ikkinchisi, qamoqxona. Uchinchisi bo'lsa joningga qasd qilish. Agar birinchi yo'l ma'qul bo'lsa, taloq bilan bog'liq barcha hujjatlar tayyor bo'ladi. Ularga imzo chekish uchun Jaeger Fortiga borarsan. Ha, aytgancha, oldingi ishdan qolgan 40 ming rupiyani yomib kelarsan. Taloq puli tekkuncha vaqt o'tadi-ku. Ul bu narsa uchun.
Kesinler, kesinler. Qalay. Xuddi sendek biznesmenga o'xshayapman. Pullarni olib kelmadingmi deyman. Ha, mayli, hech qisi yo'q. Keyinroq bo'lsa ham olarman. Akalar, taloq hujjatlarini olib kelinglar. Meni san soqchilarim. O'zing yaxshi bilasan. Hozir biznesmenlar uchun hamma yoq xatarli. Bu yoqdan qo'ng'iroq qilishsa, bu yoqdan do'q bo'lsa, qiladigan boshqa ishlar yo'q. Mana ol. Imzo qo'y. Sud mahkamasiga yuborish kerak. Men boshqa yo'lni tanladim. Qamoqxonaga borishni. Lekin 7 yilga emas. Birat olasiz. Seni o'ldirib 14 yilga. Laychilarini olib kelib yaxshi qilsan. Hech bo'lmasa o'ligini olib ketishadi. Men bundan keyin hech kimni o'ldirmayman deb o'ylagandim. Lekin senga o'xshagan nodon odamlar bor ekan. Shunday qilishga majburman dedi. Endi sen o'lasan. Priya bo'lsa faqat meni deydi. Bugun bo'lmasa albatta ertaga bor mol davlatini olib oldimga keladi. Kelganing yaxshi bo'ldi, Priya. Sen qara bilmaysan. Erina ablah razilligini. Seni o'ldirmoqchi bo'lgan odam kecha mo'g'li emas. Uni bu yuborgan. U seni yo'q qilishni xohlaydi. Menga ishon. Menga ishon. Buni isbotlash uchun dalillarim bor. Shuni yaxshi bilginki, tuzgan reja yu dalillaring bilan Rajni yuziga qora chaplay olmaysan. Hatto o'z manfaating yo'lida nechta begunoh odamni o'limiga zavol bo'lganingni ham eshitib bildim. Seni mehribon bir do'st, yaxshi hamdard deb hisoblardim. Lekin bunchalik vahshiy, xudbin odam ekanligingni endi tushunib yetdim. Bilib qo'y, seni yoningga qaytib borish yo'lda tursin. Qaytinga bir paytlar sendek razil, pastkash odam bilan aloqam bo'lganligidan ming bor afsusdaman. Yeah.
Film together.